Tug'ruqdan keyin parhez qilish shartmi? Bu noto'g'ri tushuncha. Bizning xalqimizda shunaqa ibora bor. Tug'ruqdan keyin emizikli ayollarimiz dieta parhez saqlash kerak. Bu noto'g'ri tushuncha. Sizga vitaminga boy va sizga kerakli parvarishlik kerak. Agar siz vitaminga boy ovqat yemasangiz, sizda anemiya kuzatiladi va emizayotgan bolangizda ham yetarli mineral moddalar yetmay, unda ham anemiya uchrashi mumkin. Keling, shu haqida gaplashib o'tamiz. Ko'pchilik ayollarimiz olmani ham yemas ekan, bolamni ichini dam qiladi deb o'ylashadi. Lekin bu noto'g'ri. Agar siz ko'proq tarkibida sabzavot, mevalar, minerallar, eng asosiy go'sht mahsulotini iste'mol qilishingiz kerak. Faqat nimalar mumkin emas ayollarga? Gazli ichimliklar, kofe, shokolad, spirtli ichimliklar qat'iy mumkin emas. Agar siz meva iste'mol qilyapsiz, mandaringa yoki apelsinga bolangizda allergiya paydo bo'ldimi, uni yemasligingiz mumkin. Lekin qolgan sabzavot mevalarni iste'mol qilishingiz bemalol va shart. Tug'ruqdan keyin ayollarimizga kerakli parvarish va ovqatlanish ratsioni kerak. Chunki ona sog'lom bo'lsa, bola ham sog'lom bo'ladi. Chunki emizayotganingizda siz nima yegan bo'lsangiz, u sutga aylanib, minerallarga aylanib, bolada hammasi o'tadi. Agar siz bolamda ichidan bo'ladi, og'riqli sanchiqlar bo'ladi deb o'ylasangiz, noto'g'ri. Bu ovqatdan emas. Chunki tug'ilgandan keyin chaqaloqlarimizda fermentlar yetishmovchilik sababli, bularda parchalanish bo'lmasligi sababli gaz ko'proq yig'iladi va emizayotganda havo kiradi. Shuni oqibatda ichi sanchiqlari paydo bo'ladi. Bu ovqatdan emas. Aziz ayollar, siz yaxshi ovqatlansangiz, vaqtida uyqu bo'lsa, bolangiz ham, o'zingiz ham sog'lom bo'lasiz. Menga obuna bo'ling. Sog'lom ayol bo'lish sirlarini o'rgataman.